Ustoz, biz qo'shnimizning eri bilan ajrashib ketishiga sabab bo'lgandik. Albatta u vaqtda johilligimiz sababli biz ushbu qo'shni ayolimizni boshqa bir erkak bilan ushlab olganmiz. Bu gap odamlar orasida keng tarqalib shov-shuv bo'lib ketib, ular ajrashib ketishgan edi. Endi hozirda shu qalbim qiynaladi. Shunday holatda nima qilsam ekan? Shu haqda maslahat bersangiz. Bismillahi va salatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, innal hasanati yuzhibna sayyiat, hasanatlar yomonliklarni ketkazadi. Agar inson bir ishga sababchi bo'lib qolgan bo'lsa, shu ish agar noto'g'ri bo'lib sababchi bo'lgan bo'lsa, agar to'g'ri bo'lib sababchi bo'lgan bo'lsa hech narsa emas. Agar noto'g'ri bo'lib sababchi bo'lgan bo'lsa, haqiqatda ham bunday holatlarda birovda bunday munkar holatda ko'rgan odam o'ylab ish qilish kerak. Birdan ayyuhannos solish kerak emas. Mana qaranglar, ushlaymiz, ikkitasi bilan o'tib ketdi deb. Ya'ni iloji boricha mo'min kishini satr qilishlik, birovni aybini yashirishlik, bu narsa zinoni tarqalishlikka olib keladi emas, qayta zinoni bekitishga olib keladi, zinoni yo'qolishlikka olib keladi. Zinoni qancha oshkor bo'lsa, shuncha uyatsizlik ko'paygan sari odamlar o'rtasida zino oshkor bo'lib boraveradi. Zinoni oshkor tarqalishlikka sabab bo'lishlik ayollarni avratlarini to'smasdan turib ko'chalarda yurishligi, erkak ayollarni xotin xalash bir joylarda aralash bo'lishligi, mana shunday holatlar buzuqchiliklarga sabab bo'ladi. Chunki mana shuning uchun ham shariatda erkak bilan ayol bir joyda xoli qolishdan qaytargan. Hatto ayollar gapirganda ovozlarini moyil qilib gapirmasin, yumshoq qilib turib. Bu narsa qalblarida bir kasalligi bor bo'lgan, illati bor bo'lgan odamlarga bahona bo'lib qoladi. Bu mendan bir narsa istayapti shekilli deb ishi o'shamini bo'lib qoladi. Mana shunday holatlarda shariatda juda ko'p bu narsa. Mana shu Nur surasida zinodan qaytargandan keyin Alloh taolo 14 ta bizga odobni o'rgatgan, har biri shu zinoga olib borishlikning yo'lini to'sish. Ayollar bilan gaplashsa hijob orqasidan suhbatlashishlik va hokazo. Mana shu narsalar hammasi o'sha zinoga olib borayotgan yo'llarni shariat bitta hukmda aytsa, o'sha hukmga olib borayotgan yo'llarni osonlashtirgan va uni ziddi bo'lgan narsa, masalan, zinoni harom qildimi? O'sha zinoni qanday qilib turib zinodan saqlanishlikning yo'llarini Alloh taolo bizga ko'rsatgan. Har bir yo'lini to'sib tashlagan. Erkak bilan ayol xoli qolishligi zinoga olib kelayotgan narsa, o'shani ham to'sib tashlagan. Ayollar gapini moyil qilib gapirishligi zinoga olib keladi, uni to'sdi. Hijoblanmay yurishligi zinoga olib keladi, uni to'sdi. Va hokazo shariatda mana shu narsalar mukammal bizga aytilingan. O'sha uchun ham mana bunday holatlarda o'zi aslida bunda yashirish kerak edi. Mayli bo'lar ish bo'lgan, endi Alloh kechirsin. Agarda shunda haqiqatan biz shu yerda xato qilganmiz, bir odamni baxtsiz bo'lib qolishlikka sabab bo'ldik deb vijdon qiynalayotgan bo'lsa, bu narsada yaxshilik qiling. O'sha ayolga yaxshilik qiling, uni oilasiga yaxshilik qiling, eriga yaxshilik qiling. Hech bo'lmasa haqqiga istig'for so'rang. Hech bo'lmasa haqqiga istig'for so'rang, Alloh taolo uning gunohlarini kechirsin deb duo qiling haqqiga. O'sha ham sizda unga qilgan bir yaxshiligingiz bo'ladi. Vallohu a'lam. Ustoz, mazkur savolga ilova shaklida hozir xolis bo'lgan birodarlar shunaqa guruh tuzdik. Mashinada begona bilan bir ayol, ya'ni qo'shnisimi, tanish ayolni begona bilan ko'rsangiz xabar qiling deb. Ya'ni shunaqangi holatlarni oldini olish deyapti. Shunga ham bir maslahat bersangiz. Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Haqiqatda bu agarda masalan odamlar o'rtasida o'zaro kelishib bir munkarni oldini olishlikka kelishilinsa, yaxshi narsa. Ya'ni mahallada odamlar shuning uchun ham mahallalarda, masalan qishloqlarda, mahallada zino holatlari kam bo'ladi. Masalan shaharlarda, dom sharoitlarida, masalan bo'lib ham o'ris yurtlaridagi holatdan ko'ra. Chunki odam uyalmaydi u yoqda. Birovdan qo'rqmaydi, hech kimdan uyalmaydi. Begona ayol bilan yursa ham birov to'xtatib, kim bilan ketyapsan demaydi. Qishloqlarda bo'lsa, u bir yonma-yon yurganini ko'rib qolsa ham gap bo'ladi birdan. Gapirganini ko'rib qolsa yoki bo'ldi, ushlaymiz deb turib orqasidan yurib keladi hamma birdan. Ana shunday holatlar bo'lsa, bu zinoni oldini olishga olib keladi. Haqiqatan shunaqangi guruh bo'lib, agar tuzilib bu narsa urush janjalga olib kelmaydigan, ya'ni munkarni qaytaraman deb yana ham kattaroq munkar olib kelmayotgan bo'lsa, hikmat ustiga qurilgan bo'lsa, bu nahiy munkar degani bu. Munkarni qaytarish degani. Bu yaxshi narsa, shariat hammamizga buyurgan nahiy munkar qilishlikka. O'sha uchun ham asli o'zi bu zino holatini oldini olishlik, poloqchilik qilishlik bilan bo'lmaydi bu narsa. To'g'ri, bu ham qanchadir darajada foyda beradi. Zinoni oldini olishlik asosan uni zinoga olib kelayotgan narsalarni to'sishlik insonlarga bir sharmi hayodan, dindan dars berish bilan bo'ladi. Nima uchun ayollar mana shu holatga kelib qolyapti mana?
Hozir juda ham bir uyatli holatlarda biz guvohi bo'lamiz mana. Qayerga qarang ayollar shunaqa buzuqchilik qilib yurgan. Bo'lib ham o'zbek millatidagi ayollar yana ham bu ota-bobolarimiz qanday holatda bo'lgan, endi biz farzandlar qanday holatga kelib qoldi. Dubayga borsangiz ham shular, Hindistonga borsa ham shu, Xitoyda ham shu, karislarga ham tekkan shu. Bu nima degan gap bu? Mana shu narsalar qayerdan kelib chiqyapti bu? Diniy tarbiyani yo'qligidan kelib chiqyapti. Yoshlar bir-birini pichoqlab qo'yaveradi, narkomanlik rivojlanib ketyapti. Nimadan bu narsa? Nega oldin yo'q bo'lgan narsalar endi bunchalik darajada ko'payib ketdi? Chunki yomonlikni sabab tarqatayotgan sabablari ko'p. Teleseriallar bular, o'sha faxsh kinolar, bular hammasi ochiq hamma narsa. Yaxshilik eshiklari yopiq. Yaxshilikni gapiray desangiz, gapirma bunga deydi. Yoshlarga o'rgatma, buzasan deydi. Yoshlarga dinni o'rgatsa buziladi, deyiladi. Din o'rgatilmasa ularga nima bilan ularga biz ushlab turamiz? Yoshlarga nimadan qo'rqadi ular keyin? Mana hozir ko'rganimizdek shu munkar ishlar yana ham avjob ketaveradi. O'sha uchun albatta bu narsalar qaysi bir darajada foyda berishligi mumkin. Qay bir darajada foyda berishligi mumkin deb payloqchilik qilish, ko'rsa xabar berish. Lekin bu to'la ma'noda bu oldini olish bo'lmaydi baribir ham. Uning uchun eng yaxshisi buni qilmanglar demoqchi emasman. Bu ham lekin undan ham yaxshirog'iga men yo'l ko'rsatmoqchimanki, bundan ham yaxshirog'i tushuntirish ishini ko'p olib borish kerak. Tushuntirish ishini Allohni tanitish kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir odamni yalang'och cho'milib turganligini ko'rib turib aytdilarki, Alloh taolo hayolik va sittir bo'lgan hayoni satrda yaxshi ko'radigan zot. Allohni tanitdilar avval. Keyin hukmda aytdilar, agar sizlar bittalaring cho'miladigan bo'lsa, satr qilib cho'milsin dedilar. Odamlarning oldida yalang'och cho'milmasin deganlar. U odam odamlarning ichida yalang'och cho'milib turgan bo'lganda fa idagtasala ahadukum falyastatir. Innalloha hayyun sittirun yuhibbul satra wal haya. Fa idagtasala ahadukum falyastatir. Birinchi Alloh taoloni kimligini tanishtirdilar, keyin hukmda aytdilar. O'sha uchun ham biz avvalambor xalqqa Allohning kimligini tanishtirishimiz kerak. Kim zino qiladi? Allohni tanimagan, o'sha xulqiy buzilgan odam, o'sha xulqni buzuqligi aqidani buzuqligidan kelib chiqadi. Har bir xulq aqidadan kelib chiqadi. Allohni tanimagan odam borib uyatsiz bo'lib qoladi. Allohni tanimagandan keyin xalqdan hech narsadan qo'rqmayotgan bo'lib qoladi. Baribir ham bu narsa qilgan ishlari yaxshi, ya'ni qaysidir ma'noda foyda beradigan ish, munkarni qaytaradigan ish, lekin undan ham yaxshirog'i odamlarga shu dinni tushuntirish kerak bo'ladi, vallohu a'lam. Ustoz, hozirgi kunda yoshlar mana shunday guruhlar tuzib, samasud qilib, ya'ni o'sha zino qilgan yoki biron bir nojo'ya ish qilgan odamlarni ushlab olib, ularni urib, o'zlaricha jazo berib, uning ustiga qolaversa videoga olib ham sharmanda qilyapti. Shu holatlar qanday bo'ladi? To'g'rimi shu narsalar? Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Bu narsa noto'g'ri bu. Noto'g'riligiki inson o'zidagi haligi bajarishlikka loyiq emas joyga o'tirgan bo'ladi. Chunki bu hududlarni bajarishlik, jazo berish, masalan, o'g'rini qo'lini kesishlik, zinokorni jalda urish yoki toshbo'ron qilib o'ldirishlik. Bu narsalar shariatda buyurgan buyrug'i va buni qilayotgan qozi qilish kerak bu ishni. Masalan, juma namozini imom o'qib beradi. Masalan, jamoat bo'lishligi shart. Har bir odam o'zicha o'z juma o'qivermaydi. Buni sharti o'sha jamoat bo'lishligi. Eid namozini o'qish uchun jamoat bo'lishligi kerak. Bu ittifoqiy narsa. Jamoat bo'lishligi kerakligi ittifoqiy masala. Xuddi o'sha shartga o'xshagan mana shu hududlarni bajarishlik uchun qozi bo'lishligi kerak. Qozisiz bu narsani bajarishsa noto'g'ri qilgan bo'ladi. Inson o'zini haligi vakolati yo'q bo'lgan doirada amal qilgan bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari 12 xil holatda biz tushunamiz. Rasulullohning sunnatlarini 12 xil. Buni Ibn Ashur rahimahulloh Maqasid Shariya kitobida juda ham yaxshi bir tushuntirib berganlar. Maqasid Shariyada 12 xil tushuntirib. Ba'zi ishlarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam butun davlat rahbari sifatida qilganlar. Shulardan biri masalan Hiraqlga, Muqawqisga xat yozganliklari. Ya'ni Madinada davlat rahbari sifatida podshohlarga xat yozganlar. Islomga kelgin, Alloh taolo seni ajringni beradi, agar qilmasang butun xalqning gunohini olasan deb Rasululloh ularga xat yozganlar. Yoki masalan Makka bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madina o'rtasida, Quraysh bilan Madina o'rtasida sulh bitimini tuzganlar Hudaybiyada. Mana bu ishlarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam musulmonlarning rahbari sifatida qilganlar. Endi bir Rasululloh shunday qilganlar deb hozir bir kishi o'zicha o'zi masalan bir podshohga, kofir podshohga
xat yozsa masalan dunyoni bir chetdagi bir odamga, Rasululloh xat yozganlar deb, men falonchidan senga xat, islomga kelgin qaytarib Rasulullohning sunnatini qilyapman desa, to'g'ri qilgan bo'lmaydi bu. To'g'ri da'vat qilishi mumkin, lekin aynan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning o'sha yozgan narsalari yoki sulh tuzganligi, hozir bir odam borib men sulh tuzaman sizlar bilan desa, u sulhga qanday qilib turib bera oladi bu odam? Qanday, kimning nomidan sulh tuzadi? Ya'ni xuddi shunday hududlarni bajaraman degan odam ham kimdadir uni orqasida turish kerak, uni orqasida musulmonlar turish kerak. Bo'lmasa bu munkar qaytaraman degan narsasi undan ko'ra kattaroq munkar chiqaradi. Bittani olib kelib turib u odamni sud qilib o'zicha bir jazo bersa, u yoqqa chiqib turib undan ham kuchliroq bittasini yetalab kelsa ham bo'ladi, keyin ikkita jamoat o'rtasida to'palang bo'ladi, keyin undan ham ko'ra kattaroq bir oxiri bir kuch ishlatilinadi-da, ikkala jamoatni ham tarqatib hammasiga jazo berib tashlaydi. Bu qozi unga hukm chiqarib o'zi hukm olib qoladi keyin kim tarafidan. Demak bu narsada o'zi inson, ya'ni bu degani shariatni qilma degani emas bu. Shariatda har kim o'zini doirasida qilish kerak. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ba'zi ishlarni masjidda imomi sifatida qilganlar. Ba'zi ishlarni qozi sifatida qilganlar. Ba'zi ishlarni bir do'st sifatida maslahat berganlar. Masalan, Bariro eri bilan yashamayman deganda yashagin dedilar. Yashagin shu ering bilan, qara seni qancha yaxshi ko'rar ekan, orqangdan yig'lab yuribdi degan. Yo'q, ey Rasululloh yashamayman degan. Rasulullohning bu ishlari agar rasul sifatida aytgan bo'lsalar edi, yashagin deb, u yashamayman desa kofir bo'ladi o'sha holatda. Buni Bariro yaxshi tushungan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yashagin degan gaplarini nasihat omiz aytilingan gap, nasihat yo'li bilan aytilingan narsaligini tushungan. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning biz sunnatlarini joy-joyiga qo'ymasak to'g'ri bajargan bo'lmaymiz. Bunaqangi sud qilish, odamlarni olib kelish, ularga jazo belgilash, bu bir to'da musulmonlarning ishi emas bu. Nima qilaylik bo'lmasa, shariat toptalib ketaversinmi desa, shariat toptalib ketsin deganimiz emas bu. Sharti topilmayapti. Xuddiki mesela hayit namozi o'qilinmayapti nima uchun? Jamoat yo'q uchun. Nima endi shariat yo'qib ketaveramiz bittasi deyishimiz mumkin masalan. Sharti topilmagan paytda o'sha narsani qilishligi to'g'ri bo'lmaydi. Chunki agar bu ishni qilayotgan bo'lsa, uni orqasidan katta bir munkar chiqishligi tayin. Hozir bir odamni olib kelib sud qilib uni jazo bersa, u keyin o'ziga yarasha bir kuchni yetalab kelib bunga jazo berishi mumkin. Keyin bu boshqasini yetalab keladi, urush bo'ladi musulmonlar o'rtasida. Shuning uchun ham musulmonlarning o'rtasida hamma musulmonlar tan olgan bitta qozi bo'ladi. O'sha qozi bu ishni bajaradi. Agar qoziga birov bir narsa desa, uni orqasida xalq turadi. Hech kim xalqqa qarshi chiqilmaydi. Xalqqa kim qurol ko'tarib qarshi chiqsa, xalq uni tinchitib tashlaydi. Qozi degani xalq degani. Bitta shaxs degani emas u. Qozi o'zi shaxs sifatida bir kimdir bo'lishi mumkin. Oti masalan Bakrdir, Zayddir, Amirdir. Lekin u qozixonaga kelib qozi hukm chiqargan paytda buni musulmonlar degani bu. Butun jamiyat degani bu. Musulmonlarga, jamiyatga hech kim kaltak ko'tara olmaydi. Chunki musulmonlar hammasi xalq bu o'sha himoya qiladi qozini. U darajada bo'lmagandan keyin o'zicha o'zi bir to'rtta odam yig'ilib bir kuch bilan ishlataman desa, bu narsa meni tajribada ham ko'rilyaptiki, hech yaxshilikka olib kelmaydi. Bu yomonlikni ketkizaman deb yana uni orqasidan yomonliklar kelib chiqaveradi. Allohu a'lam.